Ulug'bek, hormang endi. Boy bo'ling. Ana buyog'i go'zallashib, xudo xohlasa, a? Ishlarni ham yakunladik, xudo xohlasa. Xudo xohlasa mana. Tumanidagi Izboskan Andijon, a, Ulug'bek? Tandirda qanday yoqyapsan? Bir o'rgatingchi, nima bo'lyapti bunda? Pasolovda yoqamiz. Miltillab, a? Miltillatib, Boshlanishiga. Этап bilan kuchaytirib boraveramiz. Xudo xohlasa shunda ham chidamli bo'ladi. Uzoq yillar xizmat qiladigan tandirlardan bo'ladi-da. Shuning uchun Tandir ham go'zal chiqib yuboribdi, a? Xudo xohlasa mana tortishlari ham, o'rinlari ham mana. Xudo xohlasa yaxshi chiqdi. Endi ertaga sinaymiz o'choqda, xudo xohlasa. Alloh nasib etsa. O'choqlar ham bitta, ha. Yoqamiz. Endi buguncha hozir bir video qilib qo'yamiz. Ertaga asosiy video ertaga olinadi. O'choqlarni sinab, xudo xohlasa, Ulug'bek. Hormang endi mana. Xudo xohlasa xizmatlar O'zbekiston bo'ylab.